Yaqin 20 yil ichida barcha sohalarga IT yo'nalishi kirib boradi. Demak, yosh o'sib kelayotgan avlodni biz IT sohasiga o'rgatishimiz kerak. Bunday mas'uliyatli va mashaqqatli ishda PDP Kids loyihasi sizga yordam beradi. Maktabda informatika fanidan baholarim past edi. PDP akademiyani ko'rib qoldim internetda. Keyin PDP akademiyaga kelib, informatika fanidan baholarim mashinda. Bir necha oy avval bizga bu jinimlar bilan farzand ikkala farzandimizni PDP akademiyasiga berishga qaror qildik. Hozirda farzandlarimizni o'qishi davomida shuni anglab yetdikki, qarorimizni to'g'ri qabul qilgan ekanmiz. Chunki farzandlarimizni vaqtligini zoya ketkizmasdan yaxshi foydali narsalarga sarflashyapti. Bizning loyihamizda 3 ta yo'nalish mavjud bo'lib, bular Scratch, Frontend va Python yo'nalishlaridir. Steve Jobs aytganidek, bolalar dasturlashni o'rganishlari muhim. Dasturlashdan tashqari ular muammolarni hal qilishni o'rganishadi va fikrlashni o'rganishadi. Scratch yo'nalishi bu blokli dasturlash yo'nalishi hisoblanadi va farzandingiz o'z o'yinlarini bloklar yordamida yaratish imkoniyatiga ega bo'ladi. Tanishlarimdan surishtirib, birinchi navbatda shu zamon talabi kasbi bo'lgani uchun oldindan niyat qilib, kelajakka o'zimni farzandlarimni qanaqadir bir yaxshi natijalarga erishib, muvaffaqiyatli bir kasbni egallash uchun shu programmistlik kursi endi zamon talabi bo'lib qolgan uchun qaysi joyda shu narsaga yaxshi mutaxassis tayyorlar ekan degan surishtirib ko'rganman tanishlarimdan. Shu PDP akademiyasini menga tavsiya qilishgan. Shundan keyin men ikkita o'g'limni bu yerda o'qitish uchun PDP akademiyasiga o'qishga berdim. Frontend yo'nalishida esa biz web sahifalarining bizga ko'rinadigan qismini kodlar yordamida yaratish imkoniyatiga ega bo'ladi. O'qish davomida programmalashtirish, har xil dasturlarni yaratish ni o'rganishdi. Men juda ham xursandman. Ikkala farzandim shu PDP akademiyasida o'qiyotganidan. Men PDP akademiyaga kelib, kod yozishni o'rgandim. O'qituvchimiz bizga dasturlashni o'rgatyaptilar. Shunchaki PDP akademiyaga keling va men kabi kodlar yozishni o'rganib va haqiqiy loyihalar yaratib, hozirdan ulkan maqsadlar qo'ying. Men shu ancha vaqtdan beri shu akademiyada tahsil olib kelmoqda. Bular hozir yaxshi ancha o'zgarishlar, nimalarni tushunishi, o'zim ham darslarini har kuni bo'lmasa ham ma'lum muddatdir tekshirib turaman. Bu o'g'lim darsga uyga borganimda, ishdan borganimda yaxshi xursand bo'lib o'tgan darslarini gapirib beradi. Ya'ni u samolyotlar qanaqadir uchirganligini, shunaqangi narsalarni xursand bo'lib gapirib beradi. Ancha kayfiyati yaxshi dars jarayonida. Bu yosh bola bo'lsa ham endi qanaqadir o'zini tabiatini bilish uchun doktor bo'lasanmi yoki boshqa kasb bo'lasanmi deganda imini shu narsa yoqqan mani farzandlarimga. Xudo xohlasa bir yaxshi natijalarga erishadigan tahsil oladi shu akademiyada deb umid qilib qolaman. Python yo'nalishida esa Python dasturlash tili orqali har xil o'yinlar hamda real proyektlar ustida ish olib borishadi. Men PDPga kelib, kodlarni yozishni o'rganyapman. Bu yerda kod yozishni har xil turlari o'rgatiladi. Men har darsni intiqlik bilan kutaman. Hozir sinfdagi eng yaxshi o'quvchi bo'lib oldim. Bizning darslarimiz ham nazariy, ham amaliy bo'lib o'tadi. Darslarimizdan bolalar zerikib qolmasligi uchun dars mavzulari, hayotiy misollar va interfaol o'yinlar yordamida olib boriladi. Bolalarni darsni o'zlashtirishini tekshirish maqsadida har modulning oxirida test, savol-javob hamda amaliy topshiriqlar berilib, bolalarni imtihon qilinadi. Mening yoshim 10 da, men PDPga kelib, Scratch programmasini sinfdoshlarim bilan dasturlashni va mantiqiy fikrlashni o'rganmoqdaman. Dasturlash unchalik qiyin emas ekan. Siz ham PDPga kelib, dasturlashni o'rganing. Men endi Xudo xohlasa dasturchi bo'lmoqchiman. Men juda ham xursandman. Farzandim butga kelgandan beri oyi darsga dars vaqtim bo'ldimi, darsga boramizmi deb juda ham ishtiyoq bilan o'rganyapti. Men xursandman. Kurs boshida kelgan bolalar
IT sohasida hech qanday bilimga ega bo'lmasalar ham, kurs yakunida ular o'z portfoliolarida, ya'ni o'zlari yaratgan proyektlar jamlanmasiga ega bo'ladilar. Va bu natijalar hattoki malakali dasturchilarni ham hayratga solmoqda. Siz ham PGP Kids loyihasi yordamida kelajak liderlarini o'z farzandlaringizga kashf eting.